Jazavaga tushayotgan tarix, SSRni tiklash xavfi bormi? 1999-yil 31-dekabr Moskva Kreml saroyi zinapoyasidan o'rta bo'yli, ozg'in va yosh sobiq KGB xodimi Shaxdam qadamlar bilan yuqoriga chiqib kelardi. Unga hurmat ko'rsatilib, eshiklar birma-bir ochildi. Kremldagi keksa siyosatchilar bu yigitchi kim bo'ldi deb hayron bo'lishdi. O to'g'ri davlat rahbarining kabineti tomon ketayotgan edi. Xonaga yaqin kelganda Rossiya prezidenti Boris Yeltsin kabinet eshigini ochib, unga yo'l berdi. Yeltsinning yo'lini kesib, prezident idorasiga kirgan bu yigit 10 yillab bu kabinetda qolib ketishini kim ham o'ylabdi deysiz, u Putin edi. Oradan 23 yil o'tib, g'arb matbuoti va siyosiy doiralari yosh razvedkachidan kuchli siyosatchiga aylangan Vladimir Putin Sovet ittifoqini tiklamoqchi deb bongirmoqda. AQSh davlat kotibining o'rinbosari Victoria Nuland Putinning ommaviy chiqishlarida va suhbatlarida SSRning qulashini fojiaga tenglashtirayotgani sobiq ittifoq tarkibiga kirgan davlatlar uchun o'ziga xos signal ekanini ta'kidlamoqda. Haqiqatan ham Putin SSRni qayta tiklashi mumkinmi? Buni qanday amalga oshiradi? Bugun shular haqida gaplashamiz. 1991-yilning dekabr oyida dunyo siyosiy xaritasida katta o'zgarish yuz berdi. Bir vaqtlar dunyoning ikki gegemon davlatdan biri bo'lgan Sovet ittifoqi dunyo siyosiy xaritasidan o'chirildi. Qizil imperiya o'rnida ulkan Rossiya Federatsiyasi va 14 ta milliy respublika qad rostladi. G'arb dunyosi nihoyat SSR parchalandi, sovuq urush tugadi deb o'yladi, biroq Lenin va Stalin o'gitlarni olgan kommunistlar yog'ini yalagan rus siyosatchilari Sovet imperiyasini qayta oyoqqa turg'azish uchun harakat boshladi. Xususan Rossiya Federatsiyasi birinchi prezidenti Boris Yeltsin SSR sharpasini yaratish taraddudiga tushdi. Axir endigina mustaqillikka oyoq qo'ygan ukalarni qarovsiz qoldirish ularni yo'qotish bilan teng edi. Tarixga nazar tashlasak, SSR ikkita tashkilot, o'zaro iqtisodiy yordam kengashi va Varshava shartnomasi negizida mamlakatlarni o'z atrofida birlashtirgan. Assalomu alaykum, Soxsavdo internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstol 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik, hozirgacha Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butuni ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kassinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. O'zaro iqtisodiy yordam kengashi bu Albaniya, Bolgariya, Vengriya, Polsha, Ruminiya, SSSR va Chexoslovakiya davlatlarini o'z ichiga olgan iqtisodiy tashkilot hisoblangan. Varshava shartnomasi esa NATOga qarshi tuzilgan harbiy blok bo'lib, unga Albaniya, Bolgariya, Vengriya, Germaniya Demokratik Respublikasi, Ruminiya, SSSR va Chexoslovakiya kirgan. Rossiya ham xuddi shunday ikkita tashkilot tuzish orqali sobiq respublikalarni jilovlab turuvchi yaxlit tizim yaratdi. 1991-yil Rossiyaning tashabbuskorligida mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkil etildi. Bu tashkilotga bir vaqtlar SSR qanoti ostida bo'lgan 8 ta respublika, shu jumladan O'zbekiston ham qo'shildi. Shu orqali katta og'a ukalarni o'z atrofida jamladi. Sobiq ittifoq respublikalarini siyosiy jihatdan atrofida to'plagan Rossiya endi tashqaridan bo'ladigan tajovuzlarni bartaraf etish uchun harbiy blok tashkil etdi. 1992-yil 15-may kuni Toshkentda kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti deb nomlangan harbiy siyosiy ittifoq tuzildi. Unga O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Armaniston va Rossiya a'zo bo'ldi. 1993-yilda Ozarbayjon, Gruziya va Belarus ham qo'shildi. Boris Yeltsin MDH va KHSTni tashkil qilib, o'zidan keyingi avlodga Sovet ittifoqini qayta tiklash uchun zamin hozirladi deyish mumkin. Endi ularni o'zining qattiq mushti, aqli va ayyorligi bilan boshqara oladigan kuchli bir shaxs kerak edi. 1999-yil 9-avgust kuni Boris Yeltsin televideniyada chiqish qilib, "Men Rossiyada islohotlarning davomiyligini ta'minlay oladigan odamning nomini aytishga qaror qildim. U buyuk Rossiyani qayta oyoqqa turg'azadi" deb sobiq KGB xodimi Vladimir Putinni tanishtirdi. 1999-yil Putin iqtidorga kelgach, Rossiya o'zi atrofidagi sobiq mustamlakalarni iqtisodiy tomondan o'ziga bog'lash harakatiga tushdi. 2001-yilda Putin o'z ambitsiyalarini amalga oshirish maqsadida Yevrosiyo iqtisodiy hamjamiyatini tashkil qildi. Rossiya prezidenti bu bilan ukalar o'rtasidagi umumiy bozor qurishni
ko'zladi. 2001-yilda katta og'aning chorlovi bilan Armaniston, Belarus, Ukraina, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Moldaviya Yevroaziyaga a'zo bo'ldi. 2006-yilda navbatdagi O'zbekiston prezidenti sayloviga 1 yil qolganda rasmiy Toshkent Yevroaziyas tashkilotiga qo'shildi, biroq 2 yil o'tib, 2008-yilda Moskva-Toshkent munosabatlarining sovuqlashgandan so'ng O'zbekiston bu tashkilotdan chiqib ketdi. Putin MDH tarkibidagi davlat rahbarlari bilan juda yaxshi aloqa o'rnatdi. Hatto shunday darajaga yetdiki, ayrim davlat rahbarlari Rossiya prezidentidan besoroq ish qila olmaydigan bo'ldi. Putin ba'zi mamlakatlar boshqaruviga o'z odamlarini qo'ydi. Axir bu hududlarni egallash uchun osmuncha qon to'kilgan. SSR parchalangach, Rossiya o'zining sobiq mustamlakalarini qaytarish yo'lida bir nechta davlatga qo'shin kiritdi. Sobiq ittifoq respublikalariga qo'shin kiritish birinchi prezident Yeltsin davrida boshlanib, bugungi kunga qadar davom etmoqda. Putin juda ayyor strateg. U sobiq ittifoq tarkibiga kiruvchi respublikalarni yillar davomida o'ziga har tomonlama bog'lab keldi. 2014-yil Putin Gruziya va Ukraina voqealaridan so'ng qanot ostidagi ukalarni yanada qattiqroq jilovlash uchun Yevroaziyasning o'rniga Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini tashkil qildi. Ayrim siyosatchilarning fikricha, bu tashkilotni yaratish orqali Rossiya sobiq ittifoq respublikalarini o'ziga geosiyosiy, geoiqtisodiy va mafkuraviy taraflama bo'ysundirishni reja qilgan. Hozircha bu ittifoqqa Rossiya, Qozog'iston, Belarus, Armaniston va Qirg'iziston a'zo hisoblanadi. 2017-yildan buyon Putin bu tashkilotga O'zbekistonning ham kirishini istayapti. U buning uchun boshqalarning og'zi bilan O'zbekistonga bosim o'tkazmoqda. Xususan joriy yilning 10-yanvar kuni KXSHTga a'zo davlatlar rahbarlarining mashvaratida Belarus fuqarosi Aleksandr Lukashenko o'z og'zi bilan Putinning gaplarini gapirdi. Avvalo Qozog'istondagi voqealardan O'zbekiston saboq chiqarish kerak. Agar bu saboqlar olinmasa, bizdagi ma'lumotlarga ko'ra ularning diqqati O'zbekistonga qaratilgan. Lukashenkoning bu fikrlari uning gapirish intonatsiyasiga qaraganda tahdid ko'rinishida yangradi. Belarus prezidentining dadil gapirishi va bizdagi bor ma'lumotlarga qaraganda degan urg'ulamalari uning qo'ldagi tezis Kreml irodasi bilan yozilgandan dalolat. Biroq O'zbekiston hozircha Rossiya taklif etayotgan tashkilotlarga qo'shilishni istamayapti.